Assalomu alaykum, yaxshilar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun juda ham bir mazali, o'zim ham doim yoqtirib, maza qilib iste'mol qiladigan salatlarimdan biri. Funjoza salatini tayyorlaymiz. Buning uchun birinchi bo'lib go'shtimizni qovurishimiz kerak. Go'sht somoncha shaklida to'g'ralgan. Endi juda ham qaynoq suvga funjoza makaronini solib, ya'ni guruch kraxmalidan tayyorlangan tuzli suvda ivitib qo'yamiz. Endi esa bir dona sabzini xuddi mana shunday qirg'ichdan chiqarib, ozgina tuz, chesnok va xitoy tuzi aralashtirib, yaxshilab qo'limizda ezib-ezib olib qo'yamiz. Ozgina sirka ham solardim. Ezib-ezib olib qo'yamiz. Endi esa qolgan masalliqlarni tayyorlaymiz. Bodringni xuddi ko'rib turganingiz shaklida to'g'radim. Qizil bulg'or qalampirini ham mana shu shaklda chiroyli qilib to'g'rab oldim. Ko'katlar. Mana sabzavotlarni aralashtirdik. Endi boyagi makaronimiz tayyor bo'ldi. Suvlardan ajratib soldim. Xitoy tuzi va yaxshilab ezilgan sarimsoq piyoz, chesnokni ya'ni soldim. Qo'limizda yaxshilab aralashtirib oldim. Mana. Endi esa boyagi ezib-ezib olib qo'ygan sabzili salatimizni va go'sht qovurilgan, mazali qilib qovurilgan go'shtimizni solib, hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Ko'rib turganingizdek, bay-bay-bay, bir mazali salat tayyor bo'ldi. Ta'mini ta'riflashga til ojiz. Juda ham mazali chiqadi. Albatta tayyorlab ko'ring. Agar retseptga yoqqan bo'lsa, albatta barmog'ingizni tepaga ko'tarib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling.